Nasib qilar odam. Salom dedi. Bitta orqasidan bosa olingda. Bosing, bosing. Bankdan kreditim bor degan so'z ishlatadimi yo'q? Yo'q. Yo'q. Men qila olaman, nima ishdan bunaqa desam. Mayli, siz depot odamsiz. Ha, o'sha shunday holat Faqat mana yerda kreskasi bor. Eshiklari ana bo'lyapti, nima edi? Bunaqa. Jitkaboy bo'lyapti. Qozonxona endi taxlana taxlana charchab bo'lgan. Yuk qo'yaman desangiz qo'ymagin ey deydi. Bir agar shitirsa ham yerda 5-6 mashina ko'p ishlaydi, shitirsa. Ishlaydi, lekin bu gap to'g'ri. Diqqat Nexia eshaklar Nexia chiqqan paytda Bizlar kanalimiz o'ldi degan. na ishimiz yengillashdi degan. Shu yerda guring. Nomardni guring emas, mardni guring. Dal savdo qilaman, mayli. Bera olsangiz. 18 millionga olib qolaman, tavakkal ya u ham. Ikki marta tavakkal qila olaman mana shu mashinani 18 Aka, million. meniki ham shu. Siz ham laboga 20 million ketadi. Metan qo'yapman. Taxlab. Endi aka biror nimasini birortadan olasiz. Nomard so'ramadim, mard so'radim. Ishoning, qiyin masala hozir. Ular narxi ko'tarmaydi. 18 million yomon so'ramadim, faqat rozi bo'lib bering aka. Ya, beraman. Bormi barakasi? Bor, lekin Ya, undan balani baland. baland qilmaydi aka. Qiladi, qiladi. Ikki marta baland. Ishoning, ikki marta baland. Svetlari uzilib ketgan. Svetrka o'ziniki, ha. Tomonlari ketdi. Svetrka Faqat shu o'ziniki. aybi shu gidrolikasi. Salni qilish kerak. 2 million degan gap ana shu aka. Deydi. Ikki 2 million kerak. 2 million bo'lmasa ham birdan ziyod. 8 million. Anasini 100 dollar turadi. 1 million 300 turadi. Aka, Mana gap Stop qila olaman. chiroyli so'radimki, aka, nima bergisi kelmaydi aka. To'lay keladi. Nima o'tib bera olasiz 20 dan? Shuni ayting-da. Aka, Bir gap aytaman. Aka, aka. Yo'q, yo'q, 20 ololmayman. Nima o'tib bera olasiz? Aka, shu o'tdiman. Yo'q, chin-chin aka. O'tdiman aka. Nima o'tib bera olasiz? Mardligingiz uchun Bitta aka, guring. gap shu, просто shunga. Eshiting. O'sha pulga o'zim sotuvga qo'yib qo'yaman. Kimdir olsa oldi, olmasa qoldi shu mashina. Shu mashina Eshiting. sotiladi, har Yo'q, safar. mayli sotilsin. 19 million beraman deb 20 ga sotuvga qo'yaman. Bering, bering. Barakangiz bormi? Qo'shni niyatim yo'q edi o'zi aka. Ya, rahmat aka, hurmatingizni bering. Bir oz unaqa qilyapsiz, lekin shuni tekis qiling aka, Aka. har yerimizda sotiladi bu. Yo'q, aka. Aka, O'sha narsaga men o'zim sotuvga qo'yaman aka. ya, rahmat bilyapman. To'g'ri tushuning aka. Mardman aka. Bo'ldi, 19,5. Rahmat aka. Bo'ldi, ya, onasimiz. Shu tavsiya bilan shu yerdan ham jetadi aka. 2 million rulovoy xizmat bo'ldi. Aka, minaman degan odam aka mashina qiladi, alloh shu. Yana maqamman aka, qilganman. Bunday aka. Birdan mashina Eshiting. aka. 500 ga o'tgan joyimiz yo'qki, 19. aka. Rovna tekislar. Просто hurmatingiz aka shu. Rozi bo'ling aka, rozi bo'ling aka. Ishoning. 25 edi. 19 o'zi zo'r bo'ldi. Barakangiz bormi? Aka, Aka, bering. mardligingiz uchun aka bo'ldi, 19,5, 20 dan o'tdiganingizda. Buni o'tdigan. Bosing aka. Mardligingiz uchun rahmat aka. Olvering tepas. Tepas tutib. Olmaysanmi? Olsam men mashina purishman, men olib ketaman. Samarqanddan hech kim olmasa men olaman, mashina purishmak ko'ringlar deyaptilar. Ko'ringlar, agar kimdir olaman desa roziman. Mayli, Bo'lmasa mashina men olib ketaman. tekshirib. Xo'p, Abzorni aytib ketaman. 2006-yil soni Strambular Nexia 1. Gidrolika, bez konditsioner. Yurgani so'rayman aka. Yag'i Yurgani qancha aka? 19 million 500 ga olindi, 20 million 500 ga oluvchi bormi ichimizga? Nexia 1 olaman degan odam bormi? Yili yangiroq. to'g'ri 20 millionga menga beravering bo'ldi. Yo'qmi hech kim? Akalar ichimizga 20 million 500 ga oluvchi. Nexia 1. Yo'qmi? Yo'q, ha. 3. Ya mayli aka siz kalon. 20 million aka. Ya 500 20 unday demang ya. Mehnatni ko'ryapsiz. 20 million. Ha, shunday olib keling.